Ey voh, mana shu bugun kichkinagina hovlim keng bir katta bog'. Bu gullar ochilgan, bulbullar sayragan, allaqayoqdan uzoqdan silizg'ilar cholinib, tambillar jo'r bo'lyapti. Men o'zim bo'lsam ana u katta hovuzni bo'yidagi o'choqda palov damlayapman. Bir vaqt uzoqdan jonon piyolani jarangiga o'xshagan xushovoz bir qaqqaha kulki eshitildi. Shunday qarasam, qo'llarida patnus risolat pari kelyaptilar. Patnusni ustida 4 likopcha ham bor. Bitta likopchada qazi, yana bitta likopchada bodring, yana bitta likopchada vallohu alam pomidorimikin? Ha, pomidori. Endi ikkita rumkachasi ham bor. Bir novchadan kelgan, bir uzun bo'ylidan kelgan bir shisha ham ko'rganday bo'ldim. Haligi shishaning ichida qizg'ichroq narsa ko'ringanday bo'ldi. Endi parini ustidachi. Xon atlasdan ko'ynak, oyoqlarida bo'lsa amerikonidan kavushmasi. Bir vaqtda bosaymi, bosmaymi deb bitta bosib kelyaptilar. G'arch, g'urch, g'arch, g'urch, g'arch. Shunday yo'limga keldi-yu, mana shu qo'lim bilan chumoli bellarini bag'rimga qarab tortdim. Haligi novcha shishani olib, mana qo'lim bilan haligi rumkachalarga maydan quydim. Pari bilan ikkalamiz o'tirdik. Urishtirdik, ichdik. Pay. Bir vaqt ko'proq iste'mol qilib qo'ygan ekanmanmi, yag'i nima bo'lgani esimda yo'q. Bir anchadan keyin sekin ko'zimni ochsam, boloxonada yotibman. Yonimda risolat pari xon atlas ko'ynakli yenglari bilan meni pashamni ko'rib, tevamda allaytib o'tiribdilar. Men o'zimni ham zavqim ketib ketdi-yu, parini haligi tillo oltin boldaq taqadigan quloqchalarini, yumshoq yerini shunday chimchilab olarmanmi? Bir vaqtda taq bir shapaloq tegsa, shunday qilib ko'zimni ochsam, tushmakan. Qani endi shu tushum bo'lmasdan o'ngim bo'lib qolmaydimi? Qani endi pari bilan bir yostiqqa bosh qo'ysak-u, undan keyin teshavoylarni to'yini qilsak, keyin har demasdan nevara ko'rsam, nevaralarim bilan hovli ro'yasida jo'jalarni singari o'ynashib yursam, mana shu yerlarda hay hay jo'jalarim, jib jib jo'jalarim, ular nevaralarim meni quvlasa, men ularni quvlasam, hay shoshmanglar bolaxonlar, hay to'xtab turinglar bolaxonlar, voy chattori, chattori, chattor bolasi chattori, voy voy chattori, voy chattori, voy chattori.